7-marramiz oq taka. To'yxonadan jonli sarka beriladi. Ey, piyodalik aralama otlarga. Nolasin nozi ham sanatin bahorin Uylar ko'ngil xumorin ham sanan bahorin Aytib ko'ngilda borin Gul nigor kuylar ko'zi xumor kuylar Aytib ko'ngilda borin Gul yuz nigor kuylar ko'zi xumor kuylar Aha hey aha hey ah ah aha hey ko'zi xumor kuylar. Do'stim, mana shu tomoniga tashlab qo'y. Ha, shunday. Aha hey ah ah Mana, ko'rinib tursin shunday. Xumor kuylar. Yetalama! Oq takamiz bolalar to'yxonadan sarka beriladi. Oq takamiz to'yxonadan sarka. Boychi bor o'rtanib ishinadi, so'lig'in chidolmay tishladi. Boychi bor o'rtanib ishinadi, so'lig'in chidolmay tishladi. Qo'liga tekin or uchun, ko'nglingda menda yor uchun. Qo'liga tekin or uchun, ko'nglingda menda yor uchun. Bu yolg'onchi dunyoda kechib Halol. Hayot maydoni. Ishtixonman Zuyim Mirzayev bor. Ishtixon. Akram o'rnasida. 7-marramiz oq taka to'yxonadan jonli aytilgan edi. Barlosdan Akram polvon. Akram polvon tashladi. Polvonni ostidagi ot Ishtixondan Mirzayev bor. Suyun aka Mirzayevning oti bilan 7-marramiz oq taka to'yxonadan jonli sarkaga Barlosdan Akram polvon tashladi. Mana chap tomonga o'ting polvon. Oq tulporim bor edi, beklar unga zor edi. Ot emasdi u menga ham do'st-u ham yor edi. Shu desam yer changitib samolarga uchardi. Yolin o'psam tiz cho'kib kaftimdan suv ichardi. Hovlimizga bir kuni qarindoshlar kelishdi. To'y bahona otimdan ayirmoqchi bo'lishdi. Otam, yigitsan o'g'lim, uylanmasang or dedi. Tiz yarashar quchoqqa, otga nima bor dedi. Ot oldidan boshlandi chimildiqqa yurakcha. Kechir, yorim na qilay, otga mehrim bo'lakcha. Bormi bizdek oshiqlar bahorimda kuz yig'lar. Yorni sevsam ot yig'lar, otni sevsam yor yig'lar. Yordan kechdim otni deb elga bo'ldim ermaklar. Ot qadrin qaydan bilsin ot minmagan erkaklar. Ko'tar, qani ko'tar. Ben tavoq beraman, ko'tar. Polvon yetalama, yakka qilibsan polvon yetalama. Polvon yetalashmaysan. Arqalarida top ketadi, zokir yo'q. Nima edi? Yo'q. 7-marramiz, kechirasiz, 5-marramiz qora taka Azizjonni jo'rasi Asliddinjon hisobidan $100 aytilgan edi. Qo'shrabotdan Otabek. Qo'shrabotdan Otabek polvon tashladi Nakurtdan. Borlosdan Ahmad Raisdon. Polvon ostidagi ot Barlosdan Ahmad aka raisning oti bilan 5-marramiz Azizjonni do'sti Asliddinning qo'shanasi $100 Otabek polvon tashladi. Traktor takani bittasini oling. Maradona. Degan mana shu aka-ukalar xonadonlarida ham to'ylari bo'lsin, tomoshalari bo'lsin. Azizjonning farzandlarini to'yiga atab qo'shina qiladigan aka-ukalarimiz xonadonlarida ham to'y bo'lsin, tomoshasi bo'lsin. Mana shu mehmonlarimiz, mezbonlarimiz hol va qudrat qo'lidan kelgan xizmatini borib qaytarish nasib qilsin hammamizga. Bir-birimizni faqat yaxshilik kunimizda, to'y tomoshalarimizda yaraylik og'ayinlar. To'y tomoshalarimizda xizmat qilaylik bir-birimiz bilan. 9-marramiz traktorda ketyapti polvonlar. Qora taka. To'yxonadan yubilarimiz Toshmat aka hisobidan 60 bahorni nishonlab turibdilar. Toshmat akamiz hisobidan to'y egasi farzandlari uchun bugun xalqimizni chaqirib, dasturxon yozib, elga osh berib, polvonlarni chaqirib, bugun ko'pkari to'y beradigan Azizbekjon to'yxona hisobidan tona. 9-marramiz tona. Kuzda nuqson bo'lsa aytma. 9-marramiz Qorataka to'yxonadan tona chopilyapti. Bo'lmasin. Ya dalil o'tkarilmang. Mol mulk yo'q bo'lsa bo'lsin, tanda darding bo'lmasin. Mol mulk yo'q bo'lsa bo'lsin, tanda dardingiz bo'lmasin. Traktorga qo'sh, traktor, piyoda qo'sh. Bevafo yordan ko'ra dushmaning dono bo'lsin ey. Do'stina dondan ko'ra ko'zi to'q miskin g'anidir, ko'zi och foyda ko'rar gavda. Polvonlar, yakka qilib solasan davraga, yakka qilib yetalashmaysan. 9-marra Qorataka to'yxonadan tona bo'lib chopilyapti, davraga yakka qilib solasan. O'zbek. Bosin muzika. Polvon qamchi otga. 9-marra Qorataka tona bo'lib chopilyapti. Boychi bor o'rtani pishinadi, so'lig'in chidolmay tishladi. Boychi bor o'rtani pishinadi, so'lig'in chidolmay tishladi. Qo'liga kirgan or uchun, ko'nglingda menday yor uchun. Qo'liga kirgan or uchun, ko'nglingda menday yor uchun. Bu yolg'onchi dunyoda o'tkinchi erur bari. Hayot maydoni bilsang, asli o'zi ko'pkari. Bos, bos, qamchi bos, ochiq ko'ngling. Polvon, ko'ldirang qilma otingni, bir-biringga ko'ldirang qilma, yetalashma. 9-marra Qorataka to'yxonadan tona bo'lib chopilyapti. Ot minib turgan tomoshabin polvonlar, somondan chetlab turing. Polvonlar, g'ayrat qiling. Qo'lingizda ip bo'lmasin. Egarni qoshida ip bo'lmasin. Uzangi qaytarmaysiz. Halollab. Davraga yakka qilib solasiz, otni yetilatma. 9-marra Qorataka to'yxonadan tona bo'lib chopilyapti. Bu dunyo ishlari judadir, bu o'ksinmang taqdir. Insonda bor bo'lsin mehr va qadr. Bor bo'lsin doimo toqat u sabr. Sizlarga ming bora aytadir shoir, o'ksinmang taqdir bu, o'ksinmang taqdir. Polvonlar, g'ayrat qiling. 9-marramiz Qorataka to'yxonadan tona bo'lib chopilyapti. Yetalashmaysan polvon, yetalamaysan. Yetalamaysan. Yetalamay, qayda hali mani marra manaqda. Polvon, yetalashmang, yetalashmaysiz polvonlar. Tegmanglar, tegmanglar, yerdagi ularga tegmanglar. Shuni olib, deb berganingizlar. Obid. Yo, tona bitta chopisin degan. Somondan chiqinglar, ey otlarni shu tegma yerda yotgan takaga. Abdurahim bu. Palos malos oqtakani chiqarib. Palos qil, давай. Traktor haydang, traktor haydang takaga uloqni. Bir minut. Piyoda yetirsin bittasi. Ot kelib qo'yganda. Obid! Bitta Obidjon, piyodani yetib bersin shuni traktorga. oqtakan olishib traktor yetkazinglar shuni. Traktor kelmasin bu yerga. Ishonboyda Ishonboy bering traktorga ichingda. Ishonboy o'sha. Eshonboy shuni traktorga yetkazing oqtakani. Ha, Ishonboy. Ot tashlasin. 9-marramiz Qorataka to'yxonadan tona bo'lib chopilyapti. Traktor oling oqtakani. Qashqa jiyron otdan traktorda yigitlar olinglar oqtakani. 10-marramiz. Nima qo'yasan? Yozib bilan bilasan. 10-marra. Nima bo'lyapti? Tezroq traktor haydanglar. 10-marrami? Qaytarib bosakman. Ha, keldi bo'ldi. Hayda, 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 hayda. Tasha. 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 Polvonlar traktorda 10-marramiz Oqtaka to'yxonadan jonli sarka beriladi traktorda ketdi. 9-marramiz 9-marramiz to'yxonadan jonli Toshmat akamizni Azizbekjonni xazinasidan 9-marra Qorataka tona aytilgan edi. Moybilodan Faxriddin polvon tashladi. Tona. Polvonni ostidagi ot polvonni akasi Salaydan akani oti bo'ladi. 9-marramiz Qorataka to'yxonadan tona. Polvonlar traktorda 10-marramiz Oqtaka ketdi to'yxonadan jonli sarka beriladi. To'qqizinchi marramiz Qorataka to'yxonadan tona aytilgan edi. Moybilodan Faxriddin polvon tashladi. Polvonni ostidagi ot akasi Salaydan akani oti edi. Otga minib hurmatini saqlagan, el yurtini ishonchini oqlagan, poygasiga bor kuchini sarflagan Sherzod Akmal, Faxriddin Shahoblar bor bo'lsin, polvonlari bor bo'lsin. G'ayrat qiling. Akmal 10-marramiz Oqtaka to'yxonadan sarka chopilyapti. To'yxonadan jonli sarka chopilyapti. 10-marra polvon yetalama. Yetalama. Yetalama vaqti yo'q. Shundan qoldi. Traktor tezroq, tezroq kelinglar, traktor tezroq. Hayla bitti, hayla bitti. Ha, uni onlar uni. Ikkita, uchta qilmaydi. Uchtadan payga takibimda. Polvonlar odamga imkon darajada odamga piyodaga ot aralatma, otni yetalama. 10-marramiz Oqtaka to'yxonadan jonli sarka beriladi. Polvonlar mana shu Oqtakani ko'tarib olib aylantirasiz. Agar Abror polvonni o'zi surib tashlasa, polvonniki halol qolganing aylantirasan. Oqtaka 10-marrani aylantirasan, Abror polvon surib tashlasa, polvonniki halol. Qolganing aylantirasan. Takani ko'tarib olib, qolgan polvonlar davrani aylanamiz. Takani bir shamollatamiz. Bo'ladi yani. Bilmasam shu. Polvonni aylantirasan. Muhammad soat 12 hali. Agar 3tadan bo'lsa dara topib qoladi. Ham soat 12 da. Tegma, tegma. Oq taka, tek, tashla oq takani. Qoldir oq takani, oq takani qoldir. 10 marramiz oq taka to'yxonadan jonli sarka aytilgan edi. Andodan Dilshod polvon tashladi. Polvonni Polvonni ostidagi mana qashqa jiyran yonboshdan Muxtor akani oti bo'ladi. Polvonga ham, ot egasiga ham zotlari muborak bo'lsin. 10 marra oq taka to'yxonadan jonli sarka. Yetalatmaydi polvonlar. Bu yerda surib tashlayapti. Qachon ekan bu? Traktor tezroq, traktor. Traktor tezroq, tezroq keling. Diqqat polvonlar, navbatda bir e'lonimiz bor. Yana Andoq qishlog'ida, Andoqni Qo'shqo'tan qishlog'ida polvonlar 27 mehmon tushadi. 28 noyabr kuni katta ko'pkari o'yini chopiladi. Musayev Zafar akami? Musayev Zafar akamiz xonadoniga marhamat qilasizlar. 27 noyabr kuni mehmon tushadi, 28 noyabr kuni katta ko'pkari o'yini chopiladi. Andoqda Qo'shqo'tan qishlog'ida Musayev Zafar akamizni xonadoniga marhamat qilasizlar polvonlar. Yigitlar, traktordagi yigitlar, Ismat aka ko'p uzoqqa olib bormanglar. Ismat, ey Ismat, uzoqqa Ko'p bo'lmasin uzoqqa ey. ketkazmanglar. Nima bo'ldi? Traktor tezroq, tezroq. Bugungi ko'pkari o'yinini ko'raman deb tashrif buyurgan tomoshabin akalarimizga, otalarimizga ham mingdan ming kattadan katta rahmat. Faqatgina davrani ozgina kengroq olib tomosha qilaveringizlar. Bugun dam olish kuni, ob-havoni qarang qanday yaxshi. Polvonlar traktorda 11 va 12 marralar ketdi. Traktorda ketgan 11 marramiz qora taka. To'yxonadan kostyum shim. 12 marramiz oq taka. To'yxonadan jonli sarka beriladi. 11 marramiz qora taka to'yxonadan kostyum shim. 12 marramiz oq taka to'yxonadan jonli sarka beriladi. Kastim shim dedimi? Nima olib qo'ydi? Oq sutini minnat qilib aytmagan. Farzand uchun mushkul ishdan qaytmagan. To'y beray deb kecha kunduz o'ylagan Mehri daryo to'yxonalar bor bo'lsin. Mehri daryo to'yxonalar bor bo'lsin. Yer. 11 12 marralarimiz chopilyapti. 11 marramiz qora taka to'yxonadan kostyum shim, 12 marramiz oq taka to'yxonadan jonli sarka beriladi. Polvonlar yetalashma deyildi. Bermasa bo'ladi. Yetalashma deyildi, yetalashsa yo'q zot. Bermasi keladi bir deyarmi. Ya baqirganda nima? Yetalab yani. Berman nega qarang yetalab kelsa berman nega. Bar yetalashib ketdi bar. Nega qarang bir ikki shunday qilsa nega yetalamaydi. Bo'lmasa yetalab kelaver ekan, uyalmaydi. Ha, O'zini do'stlari, o'zlarini to'yonalari bilan ishtirok etgan. Hali O'n ikkinchi marramiz oq uloq to'yxonadan jonli sarka aytilgan edi. Jamol. Jamol kimniki? Jamal polvon o'zini otida 12-marramiz oq taka to'yxonadan jonli sarkaga tashladi. Payariqdan, Nakurtdan chap tomonda Jamaljon baqirib chapga qarab chiqasiz. 11-marramiz qora taka to'yxonadan kastim shim chopilyapti. Tushuntirim necha marta uzoq charchab Ismatbek 5 martalar aytdi. Azizjonni farzandlarini to'yiga, farzandlari sunnati xatna to'yiga yori do'stlari, qavmi qarindoshlari, sinfdoshlari o'zlarini qo'shinalari bilan bugun ishtirok etib turibdi. Dilshod tog'adan bir gilam, Tolib akadan bir gilam, Ochil akamizdan Pitodan bitta uloq, Akramdan bitta uloq, Ulug'bek akasidan bitta uloq, O'tkir akasi bitta uloq, Komil tog'asi gilam, Umar Ulug'bek akamizdan 5 ta uloq, Qahramon tog'asidan bitta gilam, O'lmas akasidan gilam, Do'styor bojasidan $50. Doktorlar. Toshmat akamiz guruhi jamoasi 60 yoshni nishonlab turgan Toshmat akamiz jamoasidan 100 ming so'm. Toshmat aka sinfdoshlari yana 2 ta gilam, Chunniqul Otabek, Chinoqulov Otabek akadan Azizbekjonning jo'rasi 100 ming so'm, Uchqaradan Nodir Qassob 50 ming so'm, Komil tog'asi 100 ming so'm, Azimjonni Asliddin jo'rasi $100, Farhod akasi 50 ming so'm. Olmadan bir Ishtixondan mehmon akamiz Olmadan 10 ming so'm, Jalol jo'rasi 100 ming so'm. Mana shu bugungi to'yga qo'shina qilayotgan, qo'shina qilib turgan, bugungi to'yga xursandchilik ustiga xursandchilik ulashib turgan barcha qavmi qarindoshlar xonadonlarida ham to'ylari bo'lsin, yaxshilik kunlari ko'p bo'lsin. Qo'ylar yetalashmang. Yetalashmang. Qo'ylar yetalashmang, yetalashma deyildi. Yetala, tashla. 12-marramiz 12-marra qora taka. 12-marramiz qora taka. To'yxonadan kastim shim aytilgan edi. Baqa ke bo'ldi. Polvon. 11-marramiz qora taka to'yxonadan kastim aytilganida tannodan Sunnat polvon tashladi. Sunnat. To'yxonadan kastim shim Sunnat polvon tashladi qora taka. Polvonlar traktorda ketgan oq takamiz 13-marra bo'lib chopilyapti. To'yxonadan bir adyal usti bir kurtka. Sunnat bu yoqda mana olib ket. O'zimniki desangiz. Polvonni ostidagi mana Qashqa Jiyron payshanbadan Saydamat akaniki bo'ladi. 11-marramiz qora taka kostim shim tannodan Sunnat polvonni zoti halol. Polvonni ostidagi ot payshanbadan Saydamat akani oti bo'ladi. O'z bilan chopilyapti. Yetalama, yetalama. Yetalama, yo'q, shunga hisob berilmaydi. Hey, yetalab kelyaptilar, aytganga qaramasdan ey hamma. Yetalab kelyapti. Nechinchi marra? 13-marramiz oq taka to'yxonadan bir adyal kurtka berilgan aytilgan edi. Andodan Yoqpon ishamiz buvamiz tashladilar. Polvonni ostidagi ot Olmasuvondan Eshmon buvamizni oti bo'ladi. Eshboy buvamizni otlari bo'ladi. Polvonga ham ot egasiga ham zotlari muborak bo'lsin. 14 ketdimi? Ha? 10-marramiz Qorataka chopilyapti. Mana bugungi to'yda beminnat xizmat qilib yurgan Azimjonni do'sti Jalol Jo'rasi hisobidan 100 ming so'm Qorataka chopilyapti. Polvonlar ot ko'ldirang qilma. Polvon ot ko'ldirang qilma. Ot ko'ldirang qilma polvonlar. Mana shu tomoshabinlar, mana shu 14-marramizga agar qo'llaring bo'sh bo'lsa bir olqishlab beringlar-da. Polvon shu yerdan bir o'zi yakka bu solib kelyapti. 14-marramiz Qorataka Andodan Dilshod polvon Jalol do'stini Azizjonni do'sti Jaloljonni 100 mingiga Dilshod polvon tashladi. Polvonni ostiga jiyran yonboshdan Muxtor akani oti bo'ladi. Polvonga ham, ot egasiga ham bugungi to'ydan oladigan zotlari bor. Polvonlar bugungi to'yimizga hali ham qo'shinalar tushyapti. Azizjonni Ahror akasidan ham 100 ming so'm qo'shina qilyaptilar. Boya yuqorida ta'kidlab o'tdim, mana shu bugungi to'yga qo'shina qiladigan jamiki aka-uka, yori birodarlar, mehmonlarimiz xonadonlarida ham to'y bo'lsin, tomoshasi bo'lsin. Azizjon o'sha to'y tomoshalariga borib qo'ldan kelgancha xizmatini qilib qaytarsin. Polvonlar g'ayrat qilamiz. 15-16 marralar traktorda ketyapti. Traktorda ketadigan 15-marramiz Qorataka Azizjonni do'sti bojasidan 50 dollar. 15-marra Qorataka Do'styor bojadan 50 dollar. 16-marramiz Oqtaka Azizjonni akasi Ahror akadan 100 ming so'm Oqtaka. Polvonlar g'ayrat qilib halollab olavering. Hey, oxirgisini lekin umuman Anjanliklar chaqaloqni ham sizlashadi anjanchasiga. Nonday shirin yumshoqlik bilan so'zlashadi anjanchasiga. Ota meros anjirli bog'lar, oqlangan uy tandir o'choqlar. Ota meros anjirli bog'lar, oqlangan uy tandir. To'y beradi anjanchasiga, to'y beradi anjanchasiga, to'y beradi anjanchasiga, to'y beradi anjanchasiga. Bosh egadi sharxonchasiga, bosh egadi sharxonchasiga, bosh egadi sharxonchasiga, bosh egadi sharxonchasiga. Ko'tarib polvon. Azizlar, bayram oqshomimiz davom etadi. Aka, o'tiring siz shu yerda. Yo'q, bo'ldi, o'tiring. Polvonlar 15-16 marralar chopilyapti. Do'styor Xo'ja hisobidan 15-marramiz Qora taka $50, 16-marramiz Oq taka Ahror aka hisobidan 100 ming so'm bo'lib chopilyapti. G'ayrat qiling, polvonlar. Otni yetalatmang, yakka qilib doiraga soling. Bola ochar qaldirg'och, sirtdagilar uzun, novdasi quloch quloch, ayvonida har bahor. Dunyo hayron bo'lsa ham, ey, o'zbeklarda shunaqa. Yedirib mazza qilar, qudalariga chopon kiydirib mazza qilar, ey, bu narsani londonlik boyota qaydan bilar, bu narsani parijlik boyota qaydan bilar, ey. Yetalatmang. Polvon, yetalatma. Elilar qo'shnisiga, elilar qo'shnisiga, elilar qo'shnisiga, qo'shnisiga bo'lmasa. 15-marramiz Qora taka Do'styor boja hisobidan $50 aytilgan edi. Tanlovdan Sunnat polvon tashladi. Polvonni ostidagi ot payshanbadan Saydamat akani oti bo'ladi. $50 bering. Bunday. Aka, geldi, geldi. Qani, ey. Yetalama deyish kerak. Akasi yetalaymi, ukasi yetalaymi? Yetalama deyish kerak. Bermas kerak bitta ikkitaga. Ya bu aka ukasi ko'p bo'lsa yetalab keluvchi bular. Bilolmadim farangu rasoda qanaqa, dunyo hayron bo'lsa ham, o'zbeklarda shunaqa. Bilolmadim farangu Afriqada qanaqa, dunyo hayron bo'lsa ham, o'zbeklarda shunaqa. Shu millatning ko'ksida to'lib oy sochar ziyo, shunday yashash kerakdir aslida butun dunyo. Bu yelatni boshqacha qilib bo'lmas marhabo, bu yelatni boshqacha qilib bo'lmas marhabo. Bilolmadim farangu Afriqada qanaqa, dunyo. G'irromlikka qo'ymang yo'l. Qoqilmasin tulporlar, siz duoga oching qo'l. Hammangizga ma'lumdir, takror aytay, bardam bo'l, bilagida kuchi bor, olib chiqar uloqni. Boychi bor o'rtani pishinadi, so'lig'inchi dolmay tishladi. Boychi bor o'rtani pishinadi, so'lig'inchi dolmay tishladi. Qo'liga kirgin or uchun, ko'nglimda menda yor uchun. Qo'liga kirgin or uchun, ko'nglimda menda yor uchun. Bu yolg'onchi dunyoda o'tkinchi erur bari. Hayot maydoni bilsang, asli o'zi ko'pkari. Bos, bos, qamchi bos, podshohni yigit emas. Bos, bos, qamchi bos, podshohni yigitga xos. Ey yigit, boshing ko'tar, yashagin yigitga xos. Javon, boshing ko'tar, yashagin yigitga xos. Osonda o'kirgan o'zingmi, burgutday tikilgan o'zingmi? Osonda o'kirgan o'zingmi, burgutday tikilgan o'zingmi? Shayladim amoqni bevafo, davraga kirsam o'zim yo'q. Shayladim amoqni bevafo, davraga kirsam yigit emas. Traktor, yigitlar, haydanglar. Podshohni yigitga Traktor haydang, yigitlar. boshing ko'tar, yashagin yigitga xos. Javon, boshing ko'tar, yashagin yigitga xos. Polvonlar, oling. Otingizni yetalatmang. Traktorni haydang tezroq. Traktorda 17-marramiz Qorataka ketyapti. Komil tog'a hisobidan 100 ming so'm, to'yxonadan bir adyal. 17-marra Qorataka traktorda Komil tog'a hisobidan 100 ming so'm va to'yxonadan bir adyal traktorda Qorataka ketyapti. 16-marramiz Ahror aka hisobidan 100 ming so'm oq taka chopilyapti. Oq takamiz 16-marra. 16-marramiz oq taka Ahror aka hisobidan Azizjonni farzandlarining to'yiga bugun atab 100 ming so'm qo'shina qilyaptilar. Andoqdan Qodirxon Eshonbomiz tashladilar, polvonni ostidagi ot Mitandan Furqat akani oti. Furqat qassobda oti pulni berishadi. Polvonlar g'ayrat qiling, traktorda 17-marramiz Qorat aka Komil tog'a hisobidan 100 ming so'm va to'yxonadan bir adyal bo'lib chopilyapti 17-marra. Tegmanglar uloqqa, tegmanglar, yerda yotgan uloq tegmaysizlar akajonlar, uzr. Yetalab kelyapti, bari yetalab kelyapti. Qo'y, yetalama. Nima bo'ldi? Janiga o'xshaydi. O'zi kesin, o'zi kesin. Yo, o'zi kesin. O'zi kesin o'zi. Ey, o'zingiz boringlar. Marramiz Azizbekjonning farzandlarini to'yi munosabati bilan Komil tog'a hisobidan 100 ming so'm edi, ustiga to'yxonadan bir adyal, Moybilodan Akmal polvon tashladi. Polvonni ostidagi ot payshanbadan Akbar polvonning oti bo'ladi. Polvonga ham, ot egasiga ham zotlari muborak bo'lsin. 100 ming so'm, to'yxonadan bir adyal. Beriladi. 18-marramiz Toshmat akamizni kollektiv hisobidan 100 ming so'm oq sarka chopiladi. Hayda. 19-marramiz Qorataka Sanoqil amaki hisobidan tirik jonli sarka aytilgan edi. Dotepadan Sherali polvon tashladi. Eshonbonning oti Toshkentda Habillaxonning oti. Polvonni ostidagi ot Toshkentdan Habillaxon Eshonbonimizning otlari bo'ladi. Bultur to'y qildik Eshonbon. Ha, ba'dan kelasiz. Sheraliga chap tomonga qarab o'tingda. 19-marra Qorataka Sanoqil amakini qo'shanasi Sarka Dotepadan Sherali polvon tashladi. Lekin bu yoqqa halallab kelyapti. Hamma chodirmayapti. Gaplar talab deydi. 18-marramiz Oqtaka Toshmat akamizni kollektivi hisobidan 100 ming so'm chopilyapti. O'zi Rossiyada Toshkentda. Ha, mana. Ha, farqi yo'q. Ayting mana nima deyapti? To'g'rini beraman. Traktor chakkaga ol. 18-marramiz Oqtaka Toshmat akani jamoasi kollektivi hisobidan 100 ming so'm aytilgan edi. 100 ming so'mga tannodan Sunnat polvon tashladi. Otni ayting, otni. Polvonni ostidagi ot Husayn boyda oti bo'ladi. Mamanov Husayn boyda oti bilan 18-marra Oqtaka Toshmat akamizni jamoasi hisobidan berilgan 100 ming so'mga tannodan Sunnat polvon tashladi. Polvonni ostidagi ot Abdaldan Husayn boyda oti bo'ladi. Mamanov Husaynning oti bo'ladi. Mana uzatinglar-da. Ey, mana. Meni bolang. 1000 rubl qo'yasizlarmi shunga? Qani, menga bering deb boyagi. To'xta. Traktor 1 minut haydamay turing. Traktor 1 minut haydamay turing. Hey, juda uzoq. Polvonlar. Polvonlar. Bir mehmonimiz bugungi to'yga tashrif buyurib, bir omon so'rayapti. Qashqadaryodan, Shahrisabzdan Jo'rabek ukamiz 1000 Rossiya rubli navbatdagi marraga qo'shana qilyapti-da, bir omon beryapti o'zi. Xizmat safari bilan Rossiyada yuribdi. Xudo taolo mana shu Shahrisabzlik ukamiz Jo'rabek ukamizga qo'chqorday o'g'il bersin. Ko'pkarli to'y qilib, mana shu bugungi hozirgi amin deb qo'l ochganlarni hammasini xonadoniga taklif qilsin, o'g'il qilib ko'pkarli to'y qilganda. Amin. Allohu akbar. Ukamizga qo'chqorday o'g'il bersin. 1000 Rossiya rubli. 20-marramiz Qorataka traktorda ketyapti. Tolib tog'a hisobidan bir gilam to'yxonadan kurtka. 21-marramiz hozirgina omin olgan Shahrisabzlik ukamiz Jo'rabekjonni 1000 Rossiya rubli. To'yxonadan bir adyal. Qamchi bosib otiga. O'zin har yon ursa ham hech kim yetmas dodiga. Ko'pkarida bir so'z bor, solib qo'yay yodiga. Bilagida kuchi bor, olib chiqar uloqni. Ko'p ketyapti. Nima tushunmaydi? Aprema necha marta aytyapsiz? Tashamayapti. Tashadi. Sizlar yaqinroqqa tashlang. Yaqinlab kelyapti. Ko'tar qo'y. Degan degan. Degan. Ha, bu oqilar. Degan. Katta qo'rg'on. O'zi, Jilovini saqla, otini jilovini saqla polvon. Shoshma. Ha, hol taka tushib chiqib ketyapti ot tezligi bilan. Halol nizamniki. 20-marramiz Qorataka Tolib tog'amiz hisobidan bir gilam va to'yxonadan bir kurtka aytilgan edi. Yonboshdan Nizom polvon tashladi. Polvonni ostidagi ot Uchqaradan To'xta akani oti bilan. Polvonni ostidagi ot Uchqaradan To'xta akani oti. Gilam kurtka. 20-marra Qorataka. 21-marramiz 21-marramiz Jo'rabekjonni, Shahrisabzdan Jo'rabek ukamizni 1000 Rossiya rubli va to'yxonadan bir adyal chopilyapti Oqtaka. Ha, bir yerda ko'z. Ha, bir yerda. Ha, Berib yerda kimga beradi? Ayla men so'rangman, men bulardan so'rangman. Mani xo'jayin, mani xo'jayin, mani xo'jayin. Ikkovini ham olinglar. Ikkovini ham olinglar. 21-marramiz Oq taka boy Shahrisabzlik ukamiz Jo'rabekjonni 1000 Rossiya rubli va to'yxonadan bir adyalida Andodan Qodirxon Eshonboyimiz tashladilar. Polvonni ostidagi ot Metandan Sherali aka Halil toti bilan. Ishonbo. Ishonbo. Yetalatmayli ot. Yetalatmayli, hamma norozi bo'ladi. Iltimos, mingga ichida ham Bermay qo'yamiz Eshonboylik nima? Ming ichida ham Ko'p bo'lyapti. Ikkinchi bunday bo'lmasin. Yaqinroq, yaqinroq tashlanglar, ey traktordagi yigitlar. Aka uka og'alar, tingla mening so'zimni. Halollab ye hamisha topgan rizqi ro'zingni. Bilagingda kuch bormi? Qani ko'rsat o'zingni. Bilagida kuchi bor, olib chiqar uloqni. Nima deysiz? Omilla. Azizni jo'rasi Abdulhofizni chaqirib bering, mikrofonda bir kesinda. Mana Abdulhofiz. Bu qizchalikniki. Polvonlar hayrang g'ayrat qiling. 22 23 marralarimiz traktorda ketdi. 20 traktorda ketgan 22 marramiz. O'tkir aka hisobidan sarka beriladi Tirikjon. 23 marramiz Oqtaka to'yxonadan kastim sham. Birinchi, ikkinchi arasini 20 metr ketib, 40 metr. Oy ko'chadagi qizlarga, yuzi ayladi qirg'izlarga, nozlari ko'p yulduzlarga, devona oshiq yigitlar. Oy ko'chadagi qizlarga, yuzi ayladi qirg'izlarga, nozlari ko'p yulduzlarga, devona oshiq yigitlar. Nazar qilib suydirsa ham, ishq o'tida kuydirsa ham, nozlar qilib suydirsa ham, ishq o'tida kuydirsa ham, jonlaridan to'ydirsa ham, parvona oshiq yigitlar. Jonlaridan to'ydirsa ham, ey, parvona oshiq yigitlar. Yigitlar oshiq yigitlar, parvona oshiq yigitlar. Yigitlar oshiq yigitlar, ey, parvona oshiq yigitlar. To'y tog'a Azizbekjon bir chortoqqa kelasizmi? To'y tog'a Azizbekjon chortoqqa bir so'ralyapsiz. Qora taka aytilgan edi. O'tkir aka hisobidan Tirijon Sarka 22 marramizga Abror polvon Ishtixondan tashladi. Polvonni ostidagi polvonni ostidagi polvon o'ziniki bo'ladi. 22 marra O'tkir aka hisobidan Sarka halol qora taka. Tinchga o'tingda, tinchga. To'y tog'a Azizbekjon chortoqqa bir ko'rinish bering. Mehmon bor, mehmon. Toshkentda mehmon bor, bak o'tingda. Polvonlar g'ayrat qiling. Umid bilan hamma ham davraga ot soladir. Kimdir oldin, kim keyin nasibasin oladir. Normuhammad ularga omad tilab qoladi. Bilagida kuchi bor, olib chiqar uloqni. 23-marra. Yigirma uchinchi marramiz Oqtaka to'yxonadan kastim shim aytilgan edi. Andoqdan Dilshod polvon tashladi. Polvonni ostidagi ot Polvonni ostidagi ot Andoqdan Hojibomizni oti bo'ladi. Ikkita uloqni Oybek polvonni oti bo'ladi. 23-marra Oqtaka to'yxonadan kastim shim. Yaqin tashlanadi, yaqin. Akaga otlarga oralab olib beradigan bo'lsa, 1-2 qamchi tortib yuboringlar. Polvonlar 24-25 marralar traktorda ketdi. 24-marramiz Qorataka. O'lmas aka hisobidan. O'lmas aka hisobidan gilam, to'yxonadan bir ko'ylak. Qorataka 24-marra. 25-marramiz Oqtaka Umar akadan. Umar aka hisobidan, Umar aka milisa hisobidan 50 ming so'm va to'yxonadan bir adyal. 25-marramiz Oqtaka 50 ming so'm va bir adyal to'yxonadan. 24-marramiz. 24-marramiz bir gilam va to'yxonadan ko'ylak. Moybilodan Akmal polvon tashladi. Zarib buvamizning farzandi. Polvonni ostidagi ot Hoshim akaning oti bo'ladi. Adyal, yo'q, gilam. O'lmas akani gilam bilan to'yxonadan bir ko'ylak. 24-marra Akmal polvonniki halol. Zarib akani oti yo'q. Ot Zarib akaniki deng. Hoshimniki demang, Zaribniki. Polvonni ostidagi ot Zarib tog'amizni, Zarib akamizni oti bo'ladi. Otabek aka. Ha. Halol. 25-marramiz Umar akamizni 50 ming so'mi va to'yxonadan bir adyal Oqtaka aytilgan edi. Do'tepadan Sherali polvon tashladi. Polvonni zoti halol. 50 ming so'm bir adyal to'yxonadan. Polvon ostidagi ot. Ot kimniki? Polvonni ostidagi mana bu qashqa to'riq Abdukarim aka Samadov oti bo'ladi. Polvonga ham, ot egasiga ham zotlari muborak bo'lsin. Yigitlar tezroq harakat qilinglar traktordagilar. 26 va 27 marralarimiz ketyapti. Qaysi bu? Qaram. 26-marramiz traktorda ketyapti. Qorataka bo'lib Azizjonni do'sti Otabekjon xizmat safari bilan Rossiyada yurib, bugun do'stini farzandlarining to'yiga 100 ming so'm qo'shina qilyapti. 26-marra Qorataka 100 ming so'm. 27-marramiz Oqtaka Toshmat akamizni mana yubilyarimizni sinfdoshlari hisobidan bir gilam qo'shina. Oqtaka 27-marra. Dunyo talashmagin men bilan do'stim. Beradilar. Sendan ham mendan ham o'tar dunyo bu. Bizdan adovat va arazlarni emas, mehru vafolarni kutar dunyo bu. Quyoshdan ibrat ol, jilmayib yashar, dilda bor mehrini borliqqa sochar. Sen ham quyoshdayin sevilsang agar, yayrab peshonangdan o'par dunyo bu. İnce gözünden sen vay, sürmeli. Ko'rsat. Halol. 26-27 marralarimiz ham polvonlar halol. 26 marramizga Qorat aka Rossiyada xizmat safari bilan yurgan Azizjonni do'sti Otabekjon hisobidan 100 ming so'm Andodan Dilshod polvon tashladi. Olim aka, uka, Zokir akani. Polvonni ostidagi ot Andodan Zokir akani oti bilan. 27 marramiz Oqtaka yubilyarimiz Toshmat akamizni sinfdosh jo'ralari hisobidan gilam aytilgan edi. Oqtakani 27 marraga Moybuloq qishlog'idan Sherzod polvon tashladi. Polvonni ostidagi ot Shahob akani oti. Mana bugungi to'ylardan olakkiz 29 marralar ketyapti. Traktorda ketadigan 28 marramiz Oqquloq. Mana shu bugungi to'yda bir necha kundan beri beminnat xizmat qilib yurgan, bir nechta vaqtida otlarni tarbiya qilib yetkazib polvonlarga choptirgan Abdurahim bobomiz hisobidan 50 ming so'm 28 marra Oqquloq plus to'yxonadan bir adyal. 29 marramiz Qorat aka bir kurtka va bir palas Qorat aka. Abdurahim buva, Abdurahim buva, 30 so'm 9 qilaymi? 90 lik. 90 lik. Hey, menga olib ko'rsat. 29 marramiz Qorat aka kurtka va ustiga bir palas Jarvoshdan Ro'zmurod polvon tashladi. Polvonni zoti halol, polvonni ostidagi ot Kattaqo'rg'ondan Sunnat akamiz oti bo'ladi. Polvonga ham ot egasiga ham zotlari muborak bo'lsin. Kurtka palas. 29 marra Qorat aka. Uloqni chiqarsin, katta qarami? Oxiri narsa o'tirib. Yetalama! Yetalama! Yetalaganga bilan beradi. Oling, oling, ol. Oqtakani ham oling. 28 marramiz bugungi to'yga qo'shana qilgan Abdurahim bobomizni 50 ming so'mi va to'yxonadan bir adyal Oqtaka Moybuloqdan Faxriddin polvon tashladi. Albatta Hojiboy Sobir. Hojiboy kim? Sobirniki. Sobir. 28 marramiz bugungi Azizjonni farzandlarini sunnati xatna to'yiga qo'shanasi Abdurahim bobomizni 50 ming so'mi va to'yxonadan bir adyalga Moybuloqdan Faxriddin polvon tashladi. Yoqub hoji bobomizni o'g'illari bo'ladi. Polvonni ostidagi ot Andoqdan Nurhoji bobomizni oti bo'ladi. Polvonni ostidagi mana qora ot 50 ming so'm bir adyal. Polvonga ham ot egasiga ham zotlari muborak bo'lsin. Traktor bir minut to'xta. Traktor to'xta, bir minut to'xta dedim. Polvonlar. Mana somon tashlaydigan yigitlar, marrani bir yangilab bering-da bizga. O'lmas. Somonni bir yangilab bering. O'lmas, eshitib turayman, qilyapti. Somonni yangilab beringlar-da avval. Tez kim bor? Somon qani somon ey? Hayla somon ayla. Polvonlar, diqqat qilasiz. Diqqat qilasiz, mana Chortoqda o'tirgan oqsoqollar agar halol desa halol bo'ladi, harom desa harom bo'ladi. Takrorlayman. Chortoqda o'tirgan oqsoqollarimiz hozir boradigan navbatdagi boradigan marramizni halol desa halol, harom desa harom bo'ladi. 9lik o'ylanadi. 30 marramiz 9lik o'ynaladi. Bir adyal, bir choynak, bir ko'ylak, bir kostum shim, bir kurtka, bir gilam, bir uloq, bir qo'zi va 9-inchisi $100 bo'ladi. Halollab olib, halollab tashlab kelib olasiz. Takrorlayman. Chortoqda o'tirgan oqsoqollar halol desa halol, harom desa harom bo'lib qayta chopiladi. 9lik yetalamasan otingni. 30-marra 9lik chopilyapti. Bir adyal, bir choynak, ko'ylak, kostyum shim, kurtka, gilam, uloq, qo'zi $100. Toshmat akamiz bilan Azizjon peshona teri bilan misqollab yiqqan 9lik chopiladi. Halollab olasiz. Shuni kimga berasiz? Halol e'lon qiladi bola. Yetalasa bermaysizlar. To'qqiz bo'lgandan keyin indamang. Mehnatiga yarasha bo'ladi 9 ha. Men qarang 1 million o'zgartiryapsiz. Bermanglar. Endi halollab kesacağım.